Hammaga assalomu alaykum, hurmatli aziz do'stlar. Xudo xolosa 4 sentyabr kuni soat 18:00 da Toshkent Anhor Lokomotiv parkda bo'lib o'tadigan Uzreb festival 2-chi mavsumini xudo xolosa hamma bilan birgalikda inshaalloh yuqori kayfiyatda kutib olamiz sizlar bilan. Sizlar bilan xudo xolosa haqiqiy rep festivalida, haqiqiy rep kechasida inshaalloh didor ko'rishamiz. Rahmat hammaga, Doksim. Narkomaniyadan adabiyotgacha, xilvatlardan sahnalargacha, quloqchilardan telekanalgacha, qog'ozdan to mikrofongacha, narkomaniyadan